Chilonzor tumanidagi Kelajak markazida shaxmat shashka bo'yicha murabbiyman. Yetuk iqtidorli o'quvchilarimiz bor. Ayniqsa mana bu Javohir Sindarov chempion bo'lgandan keyin o'quvchilarimiz orasida qiziqish ko'paydi. Hozircha bitta o'quvchimiz Xitoyga Osiyo chempionatiga yo'llanma olgan. Oldinda yana ikkita asosiy musobaqamiz bor. Mening ismim Shahzod. Men 8 yoshdaman. Shaxmat to'garagiga to'g'ri oldin borganman. Qaysi figurani yaxshi ko'rasiz, Shahzod? Ot. Eng kuchlisi farzand degandingiz-ku. To'g'ri, eng kuchlisi farzand, lekin menga ot yoqadi. Chalg'itdikmi o'yinda? Saidamir, sizga oqilada o'ynash yoqadimi yo qoralar bilanmi? Oqila bilan. Nimaga? Chunki ular haddan birinchi yurishadi va unda yutishga shans ko'proq. Bu endi birinchi marta shu intervyu beryapganim. 3 oydan beri shaxmatga kelyapman. Bizda har xil musobaqalar bo'ladi. Meni ismim Hamidjon, 2013-yilman. Sizga nimasi bilan yoqadi shaxmat? Xudlari bilan partiyalar zo'r. Musobaqalarda qatnashganman. 1, 2, 3 o'rin olganman. 3-razred olganman. Nodibek Absattorov, Javohir Sindarov. Shularga havasim keladi.